Bismillahirrahmanirrahim. As Salamu alaykum hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərini qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqun. Qadirli kövrəmlərimiz, bu gün 2024-cü ilin 3 mart, yüksənbə. Hər yaşam gününə gedəndə bir həftə cərayanı buлып ötən məlyumatımız Şərq Türkistanı ilə əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tertibidəki ən mühim xəbərləri qısa analiz şəklində hözrənlərə sunub gətirəyatamız. Qənunluqda bu həftədəki mühim xəbərlərimizin mövzularına göz yürütdüb ötəyik. xitoy sharqi turkistonda atalmish bolalarni havalik beqish o'rinlarni zo'r darajada ko'paytirgan gollandiyadagi uyg'urlar xitoyning saxtipazligini echib tashladi avzxabrmiz bo'ldi xitoy Amerika e'lon qilgan jazoni rad qildi aa hada jar saldi xitoylarni germaniya harbiy ari ziyorat qilishiga ruxsat qilinmidi Türkiye'de tutulgan Hıhtay'nın casusluk kumandarlarının kimliki aşikarlandı ve Türkiye Ali Soti ceza casuslarına ceza ilan kıldı. Onzuluk haberlerimiz buldu. birinci haberden başla görüp öteyle. Hıhtay Şarkı Türkistan'da atılmış balılarını havalilik bir kış uğrularını zor derecede köpeğitti. Qadirlilik körmələrimiz, əlbəttə bu gündəlik xəbərimizdən bədqı təfsili haladda. Yıllardan buyan Xitay numus sizlərinə bu təcavüzlərinkə. Əmdi Qaraqoylu, Palishtlar bağçısı da bağdı, unda bağdı, bunda bağdı, yaslı da bağdı. Əmde bunə porqətim, havalilik bir qış yan. Kimin avası Qaraqoylu şü işlətgan işbədilərə. Bunu biz də atamızın təti varmıdı? Bunu ne demek ki de hem de dünyaya bunu düşünmüşüm. Atanesi, ailesi münden Bizgi havalı kıyım vallaha. Bizim için bir, şey. bir kışın neymiş ne? Bu için de kenayet ortamız her kıl şekilde hiligerlik, numutsuzluk, e, siyasetinin bir parçası hem de. Bu şekilde bu kadın bunu ilan kıldı hem de. Milyonluğun halkımız göz alakırı da ve ulanın ailesizdeki perzentlerimiz, bu milletin kelbisi, kelgusi umidlir bo'lgan har qandaq millatni farzandlari shu millatni umida kelgusida shu millatga yaramliq inson bo'ldi deb umid kutildigan bu farzandlarimizni uyg'ur kimniki bilan o'z millatini soyadigan shaklda yetishib qolmasligi uchun butun kuchi bilan bularni xitoydin farixsiz holatda tarbiyalash uchun tirishyotgan bu tajovuzclari siyosati to'xtamasdan davom qilyoptii Bu shunin jumlasindi albatta e'lon qilgan bu yerdagi buyda sallih 10 ning birisi bo'lishi mumkin yoki yuzning birisi bo'lishi mumkin har qanday sanlih ma'lumotga har doim biz ogohlantirib kelyapmiz xitoy agar 1 degan bo'lsa buni 10 o'ng'a yuzga ko'paytirib tasavvur qilishimiz kerak chunki dunyoning xitoyga bo'layotgan besimiddin yoki har xil ayblashlari ansirab bo'lsin xitoy bundoq ma'lumotlarni davomli holatda oz bilamiz e, buni bu bodi xitoyning shu tashviqot organi bo'lgan targ to'g'ri deb berildi bu xabar ikki e, ming yigirma uchinchi yilnig oxirigacha butun sharq turkistonda ro'yxatga lgan atalmish bolalarniqih mulozimat e, apparati jami bir ming ikki yuz qirq to'qqizg'a ko'paytganligi angi bosh qurl'ni olti yuz to'qsonga yetgan bo'lib natijada har ming nupusqi bolalarni havolik beqish mulazimat o'rnidan ii to'g'ri kelganligini e'lon qilgan atalmish havolik beqish o'rinlarga ikki yoshdan uch yoshgacha bo'lgan bolalar qabul qilingan bo'lib xitoy rejimi ikki ming yigirmanchi yilidan ikki ming yigirma uchinchi yilgacha sharq turkistonda jami bir yuz qirq uch million to'qqiz yuz o'n ming sarf qilib bolalarni havolik beqish mulozmat turidan sakson to'rtni qurib mulozimat turiva

ikinci e, videolarını, videoların devamlı kahretti köyduk Mesela bu kardeşimde ikinci işler yıllar tuğan bala mı Küçük küçük şu ne seviyelerimiz ne? İşte günün köşesi aşağıda yıllar ata aile mikri, mikri hem ayrılan şekilde insanın içini e, köldürge yaş geldiğinde yani çiğdolsuz derecedeki görünüşle nurgun e, halkaralık ahbaratlar mı? san sanoqsiz chiqdi shu virus maz keldimi chiqdi a virus mazgildimi qyu bolalarni ana shu darajada echinishdi bizechinisha chiqqainson ko'i ijimoiy ki ko'pinchisii nurrni ko'rgan bo'diк bu uch yilnin ichida shuncha bola ko'paytgan bo'lsa

har jihatdan bu millatning butun umitlarini yo'q qilib manqurtlashgan bir avlod yetishtirish uchun xitoy uzluksiz hali ham buni davomlashtiryapti yo'qi yo' siyosatni bu chingitilgan bu besim bo'shab qolgani yo'q hech bir zaman bu har doim esimiz bo'lishi kerak xo'sh yana bir xabimiz kelsa ular deyadiki uyg'urlar xitoyning saxtipazligini echib tashladi qadrli ko'rirmanlarimiz bu atdii balki gul e, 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 an g'ulg'uliq qo'zg'an xabar desak bo'ladi ijtimoiy fikr vositalarida xalqimiz int jiddiy shaklda kanhambah nurg'unitushd bu xabarga numissizliqni qaysi darajaga berib yotganligini yorqin bir shaklda isbotliq tutilib qolgan bir ko'rinish desak bo'ladixdyniki mu shu yillardan buyon

va buniki tutilib qolgan bir injihatan tutilib qolgan bir ko'rinishham bunidiki hatto keyingi mazgillarda yaqingi mazgillardami o'sha yaqinqi yillarda chet elga achchiqqan burun uyg'urlarni chiqishga majbur m shundoq baxtli bular deb yashayotiedi bulardeib uyg'ur san'atchilarni achhiqib qilai shu san'atchilargami ishonmay xitoy bu yuntub, e, açıqqan, işənmə, xitay mu shu o'zining xitoylarni tarbiyalash orqali chet elga ham ha mushu mana shu atalmis shu san'at suyar xalqimiz shunday qildi deb o'zining xitaylarni u ko'rimsiz maymoq tada xitaylarni achqiqib o'yintushni belon qilganlina buni buni his qilganbu qatm bu shaklda tutilib qolgan bir ko'rinishham xitoy o'smirlarni uyg'ur qizlariniki kichik qizlarniki ko'rni kиyiмдерnн kiyгizib turb chiqargan gollandiyadagi bir faoliyatda atalmish shinjong qizi Bu bir e, numussuzluk ya yani, öyle bir hali. Bu inkivala Uygur'daki haberde, Uygur özmürlülüğe hayvan muamelesi kalıp, onu e, bütün aile meşrilerinden, atı aile meşrilerinden ayırıp, sola bir kıvatkan bu numussuzluğa, Kıtay'ı daştırıvatkan numussuzluğa bir yada e, Müşin'de Uygur kızları, yani Ulanıl telif boyutu etkisinde atılmış Şincan kızları Müşin'de bakıtlık, yamiz degan bir narsani bildirmakhida gollandiyada yigirma to'rtinchi e, e, fevral o'tkazilgan e, e, bu xitoyniki chog'anni tabriklash faoliyatida nomissizlar o'ylab qaylar boshqa bi millatnikini chiqolmaydida mi hattoki xitoyda haligi olti millat bor ediku deb o'zi e'lon qildi bnomissizlar ammo lekin shuni ichia tanlab olib brib chunki xaliqaroda besin bo'lyotganligi uchun bizni vatan masalasi Bunun bir bir bu yerda e, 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 bir bunibuyda shiltipaqay degan nomussizlikni qildi ammo bu gollandiyada yashayotgan uyg'ur yosh faliyachi uyg'ur yosh abdurahmon uyg'ur afandim bu yerda sahnaga bo'sib kirib bu yerda qo'lida xitoy irqiy qirg'inchilikni to'xtat deb voqirab turib gap qildi sharq turkiston xitoynin bir parthasi emas deb shuar tolab xitoynin saxtipazligini aytishga urindi abdurahmon afandim hamdi bu bu yerda albatta nurg'un xitoylar boshqa muxbirlar bor buyr xitoylar sarosimga tushmishadi olti yetti xitoy yupurilib kelib uni sakindan chiqarish e, uchun hali tirishdi e, oxiri kuchi yetmay bil kelib sakindan oron chiqaradi bu ko'rinish ng'ug'u qo''i albatta bu haqda izni qubulqilan abdurahim g'aiy olani yillardan buyon faoiyat qiyotan shbaan tafsiloti haqida asli bu gollandiyadagi uyg'urlar xitoyco'tkaz uch kun burun xabar tap qaldiqn buh byda gollandiyadaki ham xongkongliklar tibatlar uyg'urlar birlashib mushkuni binoni oldida baladiya sharlik hukumatni binosini oldida bunda namoyish o'tkazadi deb pianshi ruxsatnoma elib hukumatdan namoyish pilaniba aslida lekin bu hozirgacha shu faoliyet kunigacha uyg'ur uyg'ur qizlar deb sunilgan haliqi ki, kichik xitoy qizlariniki uyg'urlaru uyg'ur deb koi bilmaydi bularni bu faoliyat kunisi ham namoyish va sirtda buyerda bu qarindoshimizni abduraimjon va boshqa abdurahmon degandek uchaydandi balkim mashu l bo'lsa shu manqurtlashib ketgan uyg'urlarnibizni yolg'onga chiqarish uchun balki shunday bir nomrlarni kirib ko'rib boqayli deb ichiga bula kirib mынa qilgan vaqtida maadiki ko'rinish ah, mеan атай qiзirda tushdan kиyinкi numrda sahnaga chiq abdн mi sezib qoldi bayqab qoldi va ula ular ai paranlashqanliin dedi bizga ziyorat qilgan vaqtimizda paranglashib qilsam shunda numur tayyorlanganliini tushdin keyingi shu xitoy qidirniki kichik qizlarniki numr o'rlaydanqni bilib darhol bu yerda bun pilani tuzib mushlas sahnaga chiqqan vaqtida biz bu yolg'on mala xitoy bu uyg'ur emas hech qachon uy'ur vakila hech birisi uyg'ur emas uyg'ur degan mana biz deb alaniki o'yinni buzishni pilan tuzgan ammo bu yerda abdurahmanjoni sahnaga tushgan vaqti bu qizlarni chiqqan vaqti emas chunki hozir sornimiz oxirlashib qoldi degan bir narsa e'lon qilgandan keyin voy bu qizlar chiqmay turib so'rin tugab qolmasin deb bu abdurahmon opadi shugurab chiqib bularniki bu abdubashirifni ahib di va bu ish bo'lgandan keyin yana qizlar uyg'ur uyg'ur deb sunilgan tunishtirilgan xitoy qizlari chiqib nimasini bu yerda demak bu shaklda numussizliq ya'ni bu nima deymiz endi bu axborot insonni og'ziga nianimlakkinson hozr o'ylab baqayli qanchaliana sudlani degiz oldi insonna ammo mushu darajada e, qilchilik hijil o'masdan albatta hijil bo'lishni bilmaydiu hamdi. bu numussizligini huh xitoylarni ham boshqisini chaqirib gollandiyaliklarm bor albatta bu numussizligini e, ijro qildi xitoy ham kasaqchilar jarimani qoymiz debi lekin anglab uyg'urlarniki asli nasni nglab keyin qu'yayotgan uni bu maslni demakyani bu, bu xitoyniki biz shuni bilishimiz kerakki bu o'gityotgan nurg'un yillada nurg'un neni xitoylarga o'gat bunieko' ko'rishimiz mumkin uyg'ur sifatida atalmish shinjanliklar shinjan xalq deb tuishtirilgan nurg'un xitoylarni bulekin chatalga chiqirib bizni vatanni tunishtirish uchun chiqargan omaklar bilan chiqadianlar ko'pinchasini xitaylar bo'l iborat bir narsni bilib olishimiz kerak xitoy buni uchun tarbiyaladi u xitaylarni bo'mas bekordan bekar bizni madaniyatimizni madaniyatimizga hayron qolganliyohatt uyg'urcha o'gatmadim xitoylarga majbur o'gitib uyg'urchan so'dlaydigan pachchat uyg'urdek yani buni qilvota yillardan buyon qilyotgan siyosiy buninga hushyor bo'lishimiz kerak bu rezillikini, numusuzlukını her daim, her kanlık faaliyette meydana sekreb şu aşu sorundu bu gerek. Bu intayın mühim bir hareket yani. Katiyen bu halka, Xtayına bazı nemiş izlep, kuruq, oturup, Ben bu şundak, her kanlık devlette o sorunu bu zübet gerek. Manu, Özünün hakkını şiltiş gerek dünyanın her kanlık, halkımız.

fransiya xalqaro radiosi berildi bu xabar 26 fevral xitoy savdo ministrligi dushanba kuni norozilik bildirib Amerikaning rossiyaga munosabatlik andishlari sababli xitoy shirkatlarga jazo yurgizganligiga qat'iy qarish qarsh Amerika hukumatı oldingi juma kuni bu haqda yani jazo albatta rossiyadiki rossiya ukraina urushi boshlangandan buyon qonchilg'an davlatlarga qonchilg'an shirkatlarga bosqich bosqichliq jazo e'lon qiliotidi bu qatim yangi jazo qarorida rossiya ukraina urushida rossiyaga yordam bergan to'qson uch shirkat organni jazolaanliini e'lon qildi albatta bu achilgan davlatlar bor buni ichida va xitoymi buqjazoni ichiga e, xitoy shirkatlarii kirgizilgan shu xitoy bu yerda sakrab chiqib xitoy savdo ministrligia e bayon e'lon qilib zarur tadbirlarni qo'llanib xitoy shirkatlarini qonuni huquqiy va manfaatni Yıllardım ya bunu devam demiş neymiş kılardı yani. Biz korkudayımız, anı kılmız, manı kılmız. Şanı kıl dedi de. şu anda. bu gibi ki kim perva kılı da hem de. Perva şu, kurtul da sözle bakırsan hem <laughs> bu şekilde e, bayan etmek. Elbette aldın ki, Aldın ötken haftadır ki haftalık haberimizde Avrupa İhtipakı bir ceza beğendi. Avrupa İhtipakı mı, e, 21. fevral oldingi qada ha, etgan xabarimizni biz sungandi huzurilarga o'n uchinchi qaioq jaza planni e'lon qilib i sizlarga sung'anda e, rossiyaga qurol yaroq setish yoki ukrainalik bolalarni tutqun qilish masalasida yordam qilandeb xitoynii ikki yuzga e, yaqin o'rin va shaxsni jazolab uni ichida xitoyni uch sheriki uch sherikii yevropani jazolash tiziminiga kirgizilgan u vaqtida e, o'xshash noroziligini bildirgan har doim bildirib kelayotgan bilan uni parvo qilmaydi ekan xo'sh xitoylarning germaniya harbiy ziyorat qilishia ruxsat qilinmadi mushunda qilinishi kerak har doim uyg'onishi kerak bu davlatlar biz yillardan beri deb kelmi muhimiyaga universitetlarga mushunda tadqiqot markazlariga bu xitoylarning yillardan buyon texnikasini o'g'irlab o'zi darhol uninki saxtisini ishlab disla bazoa soligan axloqsiz bir mijoz bo'lgandekan buni dunyo tunishi kerak buit bir kichik bir ishbadis deyishga bo'ladi chunki bu qaim xaliqqa eshiib otilgan bir ko'rgazma masalan bu singapurda o'tkazilgan harbiy arl ko'rgazmasi bo'lgan bo'lsii dunyoni har qanday joylaridaki xalq ziyorat qila oladi ammo bu bilgan germaniya harbiy aroblarni xitoylarni ziyorat qilishni ham rossiyaniki ham xitoy puxrani ziyorat qilish ziyorat qilishni chekligan bdi msantunxatturdi mana 26 oltinchi fevral berilgan fransiya xauri bu ə, singapurda o'tgan ooiya ko'rgazmasida germaniyani mashhul xodimlari xitoyrossiya

san chiqishiga ruxsat qilmaydiganli bildirgan demak e, bu shaklda yevropaning aerolan soi sherik Airbus bos masullarinig aytishicha mazkur voqea tor dyosi g'ulg'uli qo'zg'andi ekan germaniya taraf bunna iboa bodegan bir ishonchi borgan ammo hozirga qadar germaniya harbiy aro hodimlarini xitoy va russiyadan kelgan kishilarni ziyorat qilishni rad qilganligini sababi haqida hech qandaq e, uhur bemaganlii e, bildirilgan xabarda xitoydan to'g'ri hujumi tarbiyalangan josuslaryati odatiki pualar orqali har qaysi davlatlarga sinib kirayotganligi texnika o'g'irlayotganligimi yuur dedim bo'lmasana bu kun siri oshkorlanib turayotgan bir masla bo'lganlig uchun dunyo kun tartibi davomli holatibi masla bo'lganlig uchun nurg'un davlatlarmi shirkatlarmi diqqat qilishga yuz tutayotganligini bunun'i tirishayotganligini bir alamialbu va vamashundaq bo'lishi kerak asli bo'lishi kerak bo'lgan narsa turkiyada tutilgan xitoyning jsuslu gumondorlarni kimligi oshkorlandi xo'sh albatta bu xabarlarimizdan biri noya ko'p g'ug'ul qo'zg'an eng ko'p ko'rilgan xabarlarning biri albatta insonni echindirdi harqaanashunda xitoy ishlayotgan mushunchi zulm mushunchi zulum deb dabsandichalik yashayotgan bu millat vatanda ishning kunini ko'rib bu kunni ko'rayotgan bir paytdami yana bu millatning ichidan chiqqan mushu millatning tilida so'zlaydigan ismi uyg'ur va xitoyga xoyillik qilib turibmi jasuslik qilib turibmi xitoyga ishlab mə? turibmi mayli har qanday sabab bo'lishidan qat'i nazar ishlab turibmi yana ko'pinchisi shu endi bular kumandar yani casusluk kumanı bilen Türkiye'de tutuldu hem de bula. Tutulup e, bu nikte hazır e, mehkime sual sorak onun kendi e, mehkimeye çıkıp tıkaçlık cezasını alı dua elbette. E, karar verdi elbette ahir kıyasabda. Lekin bunun muşu dereceye elbette e, bütün haberlerimizde bedok e, başta tutuldu. keyin kimligi oshkorlandi ularniki masalan biz oldi bilan man so'zimni eshidim burun bularniki shu e, hukumat began turkiyani axborotlar chiqqan ismlarni tilga olib o'tay xabar turk turkto xabarida terrorliq va tashkillik jinoyatchilarni tekshirish idorasi jazo sodidan mazkur jinoyat gumondarlarini qo'lga olishni talab qilgan yozmasidayani sodchi yozgan yozmasida Sadık Mehmet Aziz isimli cinayet komandarının Xitay'dan casusluk organı bulan Devlet Bihaterlik Ministerliği'nin Emel Dari ve Kağılık Nahisi'nin Muavin Hakimi Lifamillik Xitay'ı bilen yanfunda ve yüz durağını görüşkenlik. Bu Li ıı, Lifamillik Xitay'ın ki yani, özgertken ismi bu abdi. Belki özünün ismi başka çoğuluşu mümkün. Bulup bu istihbarat uğruladı şey ıı, dünyanın her kandak ıı, öz ismi başka olsa bir ıı, kod ismi de koydum ıı, Türkiye'de. Aslında o'zgartgan bir ismni shiia bu xitoy bilan yonfunda va yuz turani ko'rishganligi aniqlangan turkiya milliy istig'bori tashkiloti yillardan buyon bularni taqib qilib tekshirib kim bilan ko'rishyapti nurg'un jaryandankeyin tutilgan maxluqlar bilan o'yabqana yani uxlab qo'plab beshini qashlab tutgan yo'q ba'zi turdagi inkaslar ba'zia bu turkiya jumhuriyati jumuriyitiyani bu qabila qabili davlatimi yoki bu

Bu Muşundak bir yerde ki, numusuzlar ki onunla her hıl kallısığı göre halkı yazgan inkaslar insanın ki Bu adeti bir küçük şirket mi bir şıkkısı bir aldı ki onu öyle tekşürüp iş kıldı yani. Şununla bir şekilde bir inkasız bakıldı, şunun bir analiz adamdı, kallısığı göre. Yani bu ceryandinkin dinkin tutulgan bu Sadık Mehmet Eziz bu yazmışsınız. Şu netilik edildi. Sadık Mehmet Eziz işkiminin 5 beşinin başında Fıkhtay CX Ministerliği'nin sabık hadimi motivulla. Bu muşu özgürtgen isim. Ve Fıkhtay Devlet Bihaterlik Ministerliği'nin hadimi Alimcan. Bu mu özgürtgen isim? Katarlık muş casusluğa bilen. Çünkü bu Fıkhtay'daki Fıkhtay'nın casusları bu. Mao Sadık Mehmet Eziz şu şulağa belli casusluk kılıç gümanı bilen, şübhisi bilen.

Qashqar vilayəti Qaqlıq naibisi kilib Li familyalik və Alimjan ismli iki casus bilan 100 turani körilüşkanlığı keçirilgan. Arqadan Savodarbistanın Jiddi şəhərində Alimjandan yana bir qıtım körilüşkanlığı keçirilgan. Casusluq fəaliyyətini uğurla davamlaştırmaq üçün Xitay və Savodarbistandakı Xitay istihbarat xadimləri Sadiq Məhəmmədzadəyə oxşumuğan 2 xil pasport göndərib gələn. Oylaq qayda. Sə ərkən inanıq qaldı demə. lekin bu turkiya isteg'borat milliy turkiya davlat isteg'borat organining ko'zdan albatta qochmaydi bu narsalar bu qachonmiki bilmay qolarmikin deb xayol qildi bu maxluqlar Uyg'urlarning sharq turkistonga berish kelish yo'llari taqalgan bo'lib 2017 yildan keyingi mazg'ullarda Uyg'urlarning sharq turkistonga kirish chiqishi mumkin emas degan shu qonchilgan narsalar sunildiqyda shundoq mazgillardimi bu mazkur gumondorlarning berish kelishni to'xtatmaganlikqa ham tilhu taptish orlarniki soti yo'lla'an ularni qo'lga elishni talab qilib yo'llag'an qayta tilg sodiq mamatez iki min yigirma uchinchi yili sakkizinchi aya turkiyaga qaytib kelganligi xitoy istihborit xodimlari bilan ko'rishganda turkiyadagi sharq turiston tashkilotlari jamiytlarian yig'ildirai turkiyada yashaydigan tunilg'an uyg'urlarni adresini aniqlab chiqib to'plab suratlar va hujjatlarni xitoybga degəndik məsələn həm əsiligini deyib. İstanbul Təbtişməhkəməsinin qolğa eləşin tələb olunan yazılı tə bildirişi Sadiq Məmmət əziz Xitay istihbarat orqanından təfsir olğan yol yürüb ilə hərəkət başlap Türkiyədəki həməzə tanış poğan cəmaət ərbabi Abdülqadir Japcan turduğu rayonunda öldürüləqləş üçün harkat boshlaganligi va ikki ming yigirma uchinchi yili birinchi oyda istanbulnin boshax shahari rayondan uy izdeganligi bu e, sadiq mamateiz uni zeytinurniki uyg'urlarning navay xonasida ishlaydigan abdullah ismli kishini suriyadaki uyg'urlar haqida sadiq mamateziz xitoy uchun josi qilish badligi xitoydan ikki ming yigirma uchinchi yili bejingda yetti ming dollar saudi arabayistonda o'n besh ming dollar qu pul qubul qilganlii albatta bu oshkoralangan pulda u boshqaha qabul qildi hattoi abduqadiry abjon opani bilan ayrim paronglashdirman a shu o'ltirdigan o'zi hozir o'ltiryotgan binodan oy izgan bumaiam bilasizmi hech bir topolai bu darajada insonlarni biznin oramizga bizlarga yaqinlashgan bir inson hamdi osha berib qancha pulni berma uni olaman deb izdab hurgan lekin abduqadiryevon ani sudlab berdi bizg insonning aqli deb Ya bu darajada deb numussizlik komandalaridan biri bo'lgan habibulloh urimchi buningki qo'lga ih talab qilingan xotirlanishcha qilinganhabibulloh urimchi sodiq Muhammad aziza olimjon ismli ksuun kelgan pulni yetkazib berishga vositachi bo'lgan habibullah urimchini pokistonda sodiq Muhammad aziz bilan birlikda harakat qilganligi -kı va ko'p qatim htalga -ki kirib chiqish bu xotirlar xabarda gumondorlardan biri bo'lgan hoshim бірі болған umr qilish bahonisi bilan yaqingi vaqtlarda xitoy istigbori hoimlarni ko'rishsh o'rniga aylangan saudiya arabistonga borganligi va sadiq mamat azizning xitoydan алған pullarni hoshim orqali tijorat qilish nomida olganligi bildirilgan tuilalarichida hoshim sabit 'limb gumandarlardin abdulla nasirnin qo'lga elish talab qilingan tavti yozmasida abdulla nasrni o'zini xitoynin konsulli xoni hodimi deb tunishtirgan juh ismli xitoy isteg'borat xodimi bilan izchil ko'rishganligi e, va uni bilan bursoda bir mehmonxonada turganligii ham xaotirlanganda o'ylab qaqayli olimgan ismli on toniydigan abdulla nasirning nurg'un pasport xotirasi borligian yani, kirib chiqish bu masalalar borligit oshkorlangan Demek ıı, ta 20. fevralda bula, ıı, İstanbul Başdaftı Mekimizin o şu birli vakitte ıı, sağlıklar tarafından ıı, öylerge kirip tutulduğun kol buna bu da birli, birli Onun kendinden ıı, açık gün aşikarlanan aşkarlanan malumatlayan. Bu Türkiye'deki akbaratka çıkan malumatı yok

tomiqini mushu millatni tuzini eshini yeydi va bu millatga xiyonat qiladii har qandoq sabab bilan bo'lsa bo'lsin hech qandoq bir sabab o'ttir qo'ygan sababing sizni oqlaolmaydi bu maxluqlarni hatto turkiyani mishadii mavjud qonunlar bilan o'zini nurg'in oqlab choparmanlir xitoy akalar ularga yordam qilib jinoyatini oz berib yiqindi chiqsinu jamiyatga chiqsinmi sini mushundoq bir qori surkilib sii yuzingga tquyib o'tilsani bir umr hayotingning oxirigacha hatto farzandlaringga bog'icha ularning yuzidan chiroyini o'chirib o'tilmaygan bir qori tomg'ini besib katta degan gapsan arizimdimi shunaqa qilishqa o'ylab qoqaya yo bu nima degan bir vijdonsizlik yo yo bu millat mushkunni ko'rayotgan vaqtida mushunki vola iblas neji bu isho her kandak sebep bilen bolsun bolsun bo, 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 yardım kılışın e, onun işlerini asallaştırışın. Ve sizin bir <laughs> ayet atananı, vatandaki atananın boyunu pıçaktanlar, <laughs> ikramda kamerada köyü tutturup, işte sen bana işlemesin, bu kızla ayeti kaldırsın, kesip yollayıp durmayın, mi? Veya ki sana mı Türkiye'ye gelip sana bir nakası mı? Sizin cennin bu milletle başka azalarının cennin artık emez ki. Ya ki kıymetli emez ki. bu millatning har qandoq bir a'zosini jini seni jining bilan omosha qimmat ki san nema ishqa xoyillik qilsan sizning ota onangniki o'rni boshqalarni ota onasidan ki? Sen bularga har qandoq sabab bilan xoyillik qil bularga ishla hech bir shaklda yo'lli qilmaydiki sen bu millatga bu millatni setishi tajovuz bir ish yordam qilishni oqlab beradigan sen dunyo oxirati oqlab beradigan dunyoda hech bir narsa ki. ya yobuni o'ylaolmaydigan darajada manqurtlishib ketgan nomissizlarni o'ylab qo'y insonni bechoralarniki nurg'ullurniki bazirni oilisi bu xiyonat ishlayotganlarniki oilisi o'zinishu dadasiniki vyoki pokiso degande oshlarniki bu yo'lda meni qolganlini muxlis tushi ko'rmaydigan insonlarva albatta oilisi jinoyat albatta kim ishlagan bo'lsa shu jazolandi shu ayblanishi kerak onun ailesi ge, onun ailesinin palanına balistep elbette ulan ayıplayamayız. Onun ailesi ge, eğer de o ailesi bilip durup onu kollu mağalla onun her şunda kılda da akademi gelle borsa, ula günahsız elbette. Lakin o şunda bunda bir numusuzlukla kıgan e, ailesinin meyli dadisi ya bundan çıkıp geliştin, o aildeki ayali, ballır, hemmesi numusuz kıldı yani. Ula bir vasit cinayetçi ula bir ömür özüne har qandaq kochiolsm oldikei qarab madan bo'lib qoldikan e. yo bu qorinni surkashga nima haqqing borsiika bunda o'chirilmas bir nomissizlikni aylangan shu narisani boldironga miros qoldirib qo'yishga nima haqqin bor yo bu qadar nomissizlik ham inson chidig'usiz darajada bu e, iblaslikni nomissizlikni qildian gap albatta ijtimoiy vosilarda E, bulanın yani, ki tepil galdırın suretleri kâng kaldı, diye alıyor. Tehmiz ki mevdu. Hoş, yeni bir e, haberimiz ki özsek Allah layıkıdır. mi ki layık bu olsun şundak şekilde dünya ve ahirette e, cezasını bensin deyimiz. Bu milletin vicdanı asla efe kınmaydı bu mevdu Kim bosu bosun, her kandak milletin ki en tövendir yaşaydı kandın tatip en üstü ke. har qanday abu qilish to'g'ri tushunish mumkin emas bu xayillarni va bo'libmimi shundoq oxirgi yillarda yaqingi yillardan b totiyotgan bu alamlarimizni oldida yana bunisilarni o'tirg'ic chiqib qolishi mumkin emas bularni oqlisham turkiya oliy sodi xitoy jasuslara jazo e'lon qildi bu albatta yuqorida so'dlagan e, e, tutilgan jinoyat gumandarlara aloqasi yo'q bu rasmiy ishlagan maxluqlarniki balkim tarih bulanın hüküm eylem kıgan vakti ulanın tutuluşu diyen kim boğandı ki içtima işte uçur vasılarda nurgun gül gitti. O bunda tez eylem kıpılmaydı bu Türkiye'de. Dünyanın arkanda kirli bunda hiç ki eylem kıpılmaydı elbette. Bunun bir kere var, sual sorak o bu Bu ula, ulağla alakası yok hem de. Bunun ki resimleri ya isimleri eylem kılınan bilen değil mi de? Neyim bombağandı diyen elbette bundan ıı, arkadaki cinayet kumandarını tutup atkan bütün akbarat oraları işin tutan bunu elbette.

turkiya oliy sudi shuna jinoiy ishlar ya'ni iyg'ir jinoiy e, ishlar mahkamasi turkiyada harbiy va siyosiy jasliq bilan shug'ullangan va turkiyadagi sharq turkistonliqlar haqida fukur to'plab xitoy istihborit xodimlarga yetkizgan jasuslarga e, qamoq jazosi e'lon qilindi bularni hammasi shu jinoyat berkitilib e'lon qilib bo'yganlar bular kimlar Sabah xabarlar berildi bu turkiya oliy sud mahkamasidemay möşü Türkiyədə casusluqdan məşğul olan, Türkiyədə hərbi və siyasi casusluqdan məşğul olan, Xitay istihbarat idarəsının yol yürüqqü əsasən Şərq Türkiystandan qaçıb gəlib Türkiyədə panhalanan Şərq Türkiystanlıqlar haqqındaki uçur dol Şərq Türkiystanlıqlar haqqında uçur topla və bu fikirlər nöqtə istihbarat xadimlərinə yetkizdigan casuslardan axirəqi cəzasını qərarını təsdiqlab elan qılgan. Bu cavabkarlardan Rui Rui Pan Abliz Dilyar ve Çankçı'nın siyasi ve herbi cesusluk kılıç ait 12 yıl 6 aylık. Bu üç aylığa okşa şekilde 12 yıl 6 aylık ceza belgen kamak cezası. Cevapkar Ben Ronvay, Ben Yiçe ve Yusuf Tuna Katarlık üç kişiye evet. siyasi ya ki herbi cesusluk kılmıştır ki yerden bir cinayeti bilen 6 yıl 3 aylık kamak cezası verip e, mahrum mehrum kılgallıkını ilan kıkanamdı. sud mahkamasining qarorida javobgarlar turkyada yashayotgan ziyongashlikka uchirg'uchlarni ya'ni uyg'urlarni xitoynin ziyonkashlikka uchrab bu yerda panohlangan uyg'urlarga uyg'urlarni hujum nishoni qilganl bu kishilar orqali davlatni ichki yoki tashqi manfaatiga xavof yetkazganligi bularni bu qilmishi qonun tarafidan qogdilagan ziyonkashlikka uchirclr maxfiy ucurlarni yani yana u qonun tarafidan qogdilagan abduqadiry yojanad maslaga urg'uqati mayli undin boshqasi bo'lsin bu qodulni turkiya puhrasi emas bo'lsinmi xalqaralik e, qonunlar turkiyaning mavjud qonunlarga ko'ra qaytarib e, berilmaydigan qodulgan kishilar bularnii bular haqida fikr to'plab xitoyga yetkazib bir sharikta orqaliq iqtisodiy o'nimga erishganlika yuqorida jazo berilgan bu maxluqlarniki bayon qilingan qarorda yana javobgarlarning turkiyda panohlangan ziyonkaqonuniy huquqiy va maxfiy isteg'bor orani yo'llaliularqilmishlarni siyosiy yoki harbiy jasuslik jinoyatini shakllantirganligi qayd qilingan yuqur deganimdek istanbuldaki e, bular bu qaror burun e'lon qilingan lekin aslida bu o'n ikki yil olti oy yoki olti yil uch oy degan bu qarorlar e'lon qilinib bo'lgan ilgarki sudda axborotga chiqmagan bo' balkim qochgan bo'lishi mumkin lekin biz e, bundaq bir xabarni e, ko'ribmi tun jihatida yana hayron qoldik biz bu bunda ishni burun bo'lganligini burun balkim shu sud qaror e, qilinib an e, hukm berilib e, so'langan bo'lishi mumkin bular lekin buninga norozi bo'lib e, ariz sunib bunin biz ketti, bu bu deydimi bu shaklda ariz qilganda ekin oliy sud yani, buni qat'iy shaklda o'xshash jazoni berilishi kerakligini hammasini bu şəkildə təfsili halatı çəkəndirib cəzanı təsdiqlə gəldim. Demək, yəni bu məşu narazılıq arzusu ilə irad qılanlığı, həttäkə deyib də ki, bu xəbərin məşhur nimidir? Xitay istihbaratı izdəvət qan şundaqlı ziyan keşlik fikurguşlarını tutqun qılıb Xitayğa elib getişə qorunğanlığı bu məqamdır. Arasında Uyğur və Xitayların ismi. Və xitoyga elib ketishga urinin tutqun qilib turkiyadak bir yerda tutqun qilib xitoyga elib ketishga uringanligi bu jarayonda qonunsiz olda turkiyaga kelgan javobgar rupanni bir mehmonxona ichib xitoy fuqarolarini yotoq bilan ta'minlaganligi qarab oqaydi qanchalik bir tashkillik qilingan bir jinoyat ekanligini ko'rib olamiz. bu harakatlarni hammasini xitoy istig'borat amaldorini yo'l yo'riqia asosan qilganligi xitoy isteg'borat organi bilan turkiyada tashkillangan o'rinlar o'trasida pul yetkizganligi javobgarlarni xitoyni o'g'inlashtirishiga asosan uchura erishganligi va erishgan uchurlarni hatto otioq adresi hamma narsa rasm surat video mush narsani hammasini xitoy istig'borat organiga yetkizganligi hammasi o'tirg'icqadi demak bu shaklda xitoy albatta xitoyniki nurgun e, devletlerde bunun okşaş paylaşçılarını, casuslarını e, e pahalı halette hareketlendirip e, bu türdeki e, hareketlerini, faaliyetlerimizini e, teşkilatlarından bulsun, meyli şahıslarından bulsun, bu şu hareketlerini pahalı açıklayış, vehimi için bütün amallar işine işini kılavatkanlığını elbette bilimiz. Bu belki denizden bir tamşı buluşu mümkün. turkiyada yoki boshqa davlatlarda oshkorlanib tutilgan jazo berilgan har qandaq bir jasusill lekin bu bizning davomli holat shuni bilishimiz kerakki bu bizni albatta e, shu davlatlarniki e, bundaq faoliyatlarni butun sharq turkistonliklar qo'llaydi turkiyadagi tashkilotlar birlikin bayonot e'lon qildiku tutilgan ekin e, buni chuqurn bir yaxshi bir qadam e, buni biz butun tashkilotlar bo'i qo'llaymiz xitoyninki har xil bu tudai faoliyatlarni chuqum jazo berilishi nuqtisidan deb bayonot e'lon qildi lekin biz xaliq bolis ustimiz bilan tashkilotlar bo'lsin bu turdigi xitoylarni shundaq ba'zilar a i o'zini o'zi ansirab mun shundaq xitoylar mshunda ichimizga kirib kelibdi degandek bu shaklda qilmasligimiz ansirmasligimiz qilayotgan faoliyatimizni bo'shashtirib qo'yishga sabab bo'lmasligi kerak bu bizni texinbek hushyor qilishi kerak bu nejislarniki har qandaq harakat qo'llansa qo'llansin bizninki tarixdanan har qanday millatning ichida albatta chiqidu qiyni buzuqlari ularning chiqib kelishi orimizda tashkilotlarning orasiga qadar eng yaqinimiz qadar kirib ketishi voy bu diqqat qilsam men qisasingan nonnian degizib qo'ygan amon xitoy utan boldi xitoy yangan bo'ldi bu dunyoga bir qatim kelamiz bir qaytim o'lamiz mayli nadi yashayli ajal kelgan vaqtida o'lamiz bu nejislarni mshundoq butun kuchi bilan har qanday nejisliqni qildialiini bilib turib o'zimizni tegishli tadbirini ilib turib bir minut to'xtatmasdan bundan burun agarda mandag'aroq harakat qilgan bo'lsak bunda nejisilar otir'i chiqqandan keyin yanam tehimbak ruhlangan holatda tehimibak bu tajovuzchilarga qarshi harakat qilish nuqtisidan burunqidan tehmi ko'p xizmat qilishga faoliyat qilishga hareketlenişimiz gerek. Çünkü düşmanımız bu şunda bütün küçüklen, kancilik bir kesik kesen kalıdı. Bu millet ne bastırış için. Şu an bu erken dünyada yaşayan kalanın vazifesi, işte şahıs bulu bilen, teşkilat bilen, ne yüz hesse iyi hareketlerini bilişimiz gerek. Bu hailla, bu numusuzla, bu tecavüzcüla, bu işgalcüla her kandak şekilde bozulsun, oxirida natijaga erishaolmaydi bular mag'lub bo'ldi biz bu yo'lda qanchagan qurbonliklarni beraylik basak beraylikki haq egalari cho'qum mayli boldirmaylik keyin chuqim natijani biz olamiz biz erishamiz va uni dunyodami ko'rmiz mi ko'rimiz lekin aslo bo'sh ish bu bizni bo'shashtirib qo'ysa tashkilotlarimizga ishonmas qilib qo'ysa voy bormaydi jim yig'inanmasanga chayqagan yoga hoyillah hammay kirib ketibdi deb biz shu fikrni kelib qolgan vaqtimizda xitoy maqsadimga yetdim dedi xitaynin maqsadi bu ishonchsiz qilib etish har qanday faoliyatini qochirgan qilib etish xuddi ikki odamdan birsi xitoyga hand bizga ko'zimizga bo'lsa shunda ko'rinib ketsa anda xitoy utqan bo'ldi maqsadi bu ya'ni xn lekin asla va asla bu ahvolga hech birimiz tushmasligimiz kerak qadrli ko'rimanlarimiz buni aslo unutmaslik kerak Allah ömür bərsə. Yə, hər iki gündəlik xəbərimizdə həftə axırda həftəlik xəbərimizi kölək üçün aman bağlayısqızlar. Bu gün xəbərimiz az oğğan olsun, biraz uzun toxtalıb qaldıq. Səbir qılıb köləbəyinə görə nə üçün költün köp rəhmət edimis. Allahqa amanət. Salamu alaykum və rəhmətullahı təala və bərəkəti.